assalomu alaykum aziz do'stlar aziz yurtdoshlar juma kuningiz muborak bo'lsin alloh barchamizga ikki dunyo saodatini bersin mana xabaringiz bor borki biz uchun muhtaram va aziz bo'lgan prezidentimizning bu yilgi saylovlarimiz say say ya'ni prezident saylovlarimiz qonuniy dunyo standartlariga javob beradigan holatda bo'lib o'tishini ta'minlashimiz kerak deb bayonot qilganlaridan keyin men ham o'zimning nechi yillik orzularimni sizlar bilan bo'lishdim o'rtaga tashladim albatta buning orqasidan mani manga yaxshi duolar bo'lgan insonlarimiz ham bor fuqarolarimiz albatta manga qarshi chiqqanlar ham bor <laughs> albatta man hali bir nomzod bo'lganim yo'q zotan nomzod bo'lishga haqqim ham yo'q faqat o'zimni orzularimni sizlar bilan bo'lishgandim lekin to'g'risini aytsam juda ham xursandman bu holatdan va albatta bugungi murojaatimga sabab bo'lgan holat ham shu mavzuga aloqador Uh, kechagina daryo news uh, kanalida uh, andijonda o'n oltita o'g'il qizlar uh, hokimlik vazifasini bajarishni boshlashdi degan bir xushxabarni eshitib qoldim albatta bu ham muhtaram prezidentimizni ideyalaridan kelib chiqqan holda bo'lgan bir biz uchun sharoit shu fursatdan foydalanib men ham biz uchun aziz bo'lgan muhtaram prezidentimiz shavkat aka miromonovichga o'zimning bir iltimosnomamni video murojaatimni yo'llamoqchi edim va aminmanki bu videoni siz ko'rasiz men uchun aziz bo'lgan prezidentim shavkat aka miromonovich sizdan bir iltimosim bor xudoga shukur juda yam baxtiyor insonman hayotim go'zal o'tyapti chunki tinch totuv yurtda yashadim katta bo'ldim allohga shukur ozmi ko'pmi qilgan ishimizdan muxlis orttirdik boshqa qildik va albatta bugun u kasbimiz bilan xayrlashdik sizdan iltimosim shundan iboratki sizni juda yam yaxshi bilaman juda judayam baxtliman siz bilan ko'rishganman hayotda nafaqat ko'rishganman hattoki quchoqlashib ko'rishib alloh ishlaringizni xayrli qilsin deyishni nasib qilgan bir o'zbekiston fuqarosiman siz ham kattakon rahmat ukajon deb kulib qo'ygansiz mani u paytdi qanaqa bir baxtliligimni siz tasavvur qilolmasangiz kerak bilmadim balki tasavvur qilarsiz chunki oddiy fuqaroning davlat boshlig'i bilan unaqa darajada quchoqlashib ko'rishishligi ham hammaga nasib qilmaydi chunki o'sha kuni mandan boshqa hech kim quchoqlashib ko'risha olmagan siz bilan man olloh bir marta berdi shunaqa ko'rish kerak deb chin dildan quchoqlashib ko'rishganman albatta oilangizni ozmi ko'pmi bilaman farzandlaringiz bilan do'stman ular ham har doim ko'rishganimizda mani har doim hurmatimni joyiga qo'yib suhbatlashib kuzatib qo'yishgan ularning ham ikki dunyo alloh saodatini bersin ularga ham iltimosim shundan iboratki shu o'n oltita o'g'il qizlar hokimlik vazifasini bajarishayotgan ekan shu o'n yettinchisi yani qilib mani ham olsangiz qaysidir hokimiyatni manga ham topshirsangiz bir tuman hokimiyatini eng kichkina mayli o'zbekistonimizdagi eng kichkina eng sharoiti eng og'ir bo'lgan yashash sharoitlari unchalik bir yaxshi bo'lmagan mumkinemas bo'lgan darajadagi zotan unaqa sharoitda bor deb o'ylamayman mumkin bo'lmagan hattoki shunaqa eng eng past darajadagi ko'rsatkichi eng past har tomonlama ilm fan ma'naviyat madaniyat iqtisod siyosat qonuniy inson huquqlari tomonidan eng past uh, ko'rsatkichdagi bo'lgan tumanni bersangiz ham jonimni qurbon qilib alloh uchun avvalo qolaversa olloh oldida qolaversa sizni oldizda va xalqimizni oldida o'zi uyaltirmasligi uchun xizmat qilishga tayyorman o'shaning uchun shu murojaatni shu iltimosnomani sizga yo'llayamman shunga manga sharoit yaratib bersangiz o'sha joyga borib o'sha xalq bilan birgalashib o'sha og'ir sharoitda yigirma birinchi asrda nima qilsa bu hayotni ularni hayotini qanaqa bir qanaqa um, holatlardan qanaqa predmetlardan foydalanib bo'lsa ham qaysi qanaqa muammo bo'lsa uni bir boshqa bir yo'llarini qidirgan holda shular bilan birga ishlashib birga shu yashash sharoitlarini ularni huquqlarini himoya qilib fermer bo'ladimi savdogar bo'ladimi o'qituvchi bo'ladimi vrach bo'ladimi musiqachi bo'ladimi shu o'zbekistonimizdagi hozirgi hayot tarziga nima to'g'ri kelsa shu tuman xalqini yashash sharoitini judayam bir ajoyib уровенga chiqarishligim uchun shunga harakat qilishligim uchun manga sharoit yaratib berishingizni manga shunga qaysidir bir eng qiyin yashash mumkin bo'lgan tumanga mani rais qilib saylashingizni sizdan iltimos qilardim man u ishlarni qilishim uchun bir tuman hokimi yashashi kerak bo'lgan foydalanishi kerak bo'lgan har qancha komfort bo'lishi kerak bo'lsa bularni hammasidan voz kechaman manga hech narsa kerak emas o'zimni moshinam o'zimni средства bilan borib hattoki yashashga sharoit bo'lmasa har kuni bitta o'sha tuman aholisini tuman xonadonlarida bir kun o'tdi bir kun bo'tdi bir kun bu yoqda qolib bo'lsa ham shu ishlarni qilishga tayyorman chunki ishonchim komil mani bu ishlar qo'limdan keladi albatta hozirgi kelajakda prezident bo'lish niyatim borligini aytganimdan keyin mani ustimdan siz askachisiz siz masxarabozsiz siz qiziqchi bo'libsiz degan gaplarni noto'g'riligini isbotlashim uchun qolaversa kelajakda o'zbekistonga o'zbekistonni shu o'rta osiyodagi eng zo'r davlat qilish uchun hozirgi qilinayotgan harakatlarning davomchisi va bu siz qaysidir muddatgacha prezident bo'lsangiz undan keyin davom qildirib sizni ishlaringizni juda judayam bir amalga oshih oshishga ulgurimay qolgan ishlarni oshirishlik uchun bu ishlarni shu eng yashash sharoiti past tumandan boshlashim uchun manga sharoit yaratib berishingizni iltimos qilaman albatta bu video sizgacha yetib borishiga ishonchim komil chunki bu ideyani manga olloh berdi hozirgina juma namoziga ketayotganda shu ideya keldi va buni sizga aytyapman alloh sizdan rozi bo'lsin va yana bitta iltimosim shuki albatta bu ishlarni qilayotganda manga kimdir xalaqit qilmoqchi bo'lsa yoki kimgadir bo'ysunishim kerak bilaman bo'ysunishim kerak bo'ladi tuman hokimiga boshqa uh, tashkilotlarga mani bo'ysunishim kerak bo'lgan uh, tashkilotlarga yoki bir shaxsga yo mansab egasiga bo'ysunishim kerak bo'lsa o'sha mansab egasi qanaqadir manga bir ideya yo fikr aytganida o'sha man boshqarayotgan tumandagi xalqqi insoniylik huquqlariga yashash tarziga rivojlanishimizga xalaqit bermaydigan qonuniy xalaqit bermaydigan bo'lsa bo'ysunishimga agar qonuniy xalaqit qiladigan bizani rejalarimizni amalga oshishiga to'sqinlik qiladigan buyruqlar takliflar bo'lganda ularga man qarshi turishimga ham o'zingiz yonimda turib kafolat berib o'zingiz поддержка qilib turishingizni iltimos qilaman chunki ko'p internet saytlarida ko'ryapmizki ba'zi bir mansabdor shaxslardan norozi bo'layotgan fuqarolarimiz bor chunki mani o'zimni niyat qilganim fikrlaganlarim balki qaysidir man bo'ysunishim kerak bo'lgan insonlarni fikriga to'g'ri kelmasligi mumkin o'sha payt man ularga bemalol ustoz iltimos shu narsaga qo'yib bering deya olishim chunki man ularga bo'ysunishim man xohlagan narsalarga man yashash sharoitini rivojini ko'tarishni уровеньni ko'tarishi xohlagan rejalarga qarshi chiqib qolsa keyin man bu so'zimni ustidan chiqa olmayman avvalo sizga bu ishlarni amalga oshirishimda avvalo alloh oldida qolaversa sizni xalqimizni oldida so'z beraman agarki hattoki bu ishlar uchun alloh taolo mani qismatimda jonimni qurbon qilish kerak bo'lsa jonimni qurbon qilishga tayyorman alloh hech birimizni uyaltirmasin hammamizni niyatimizga yarasha bersin sizdan shu iltimosim alloh sizdan rozi bo'lsin ikki dunyo saodatini bersin sizni juda judayam yaxshi ko'raman inshaalloh yigirma to'rtinchi yanvar kuni toshkentga boraman va o'zimni hisobimga qolaversa o'zim boshqaradigan joydagi aholi hisobiga bu ishlarni foydasini hisobiga bu ishlarni amalga oshirishimda siz mani qo'llab quvvatlaysiz va bunga ishonaman kattakon rahmat alloh sizdan rozi bo'lsin qilayotgan ishlaringizni barakasini bersin rahmat barchanglarga rahmat aziz yurtdoshlar iltimos mandan ranjimanglar so'kmanglar mani tarafdorlarim ham bor <laughs> xudoga shukur <laughs> alloh kechirsin man noqonuniy ish qilayotgan bo'lsam olloh kechirsin zotan man birovga bir yomonlik <laughs> qilish niyatida gapirmayapman haqiqatda xohishim bo'lgani uchun gapirganman lekin bilasizlarmi ozgina zamonaviyroq yo bo'lmasam ozgina bir fikrni dunyo nima deydi haligi кругозорi sal kengroq olish kerakki unaqa ishlar bo'lmaydi unaqa nimaki nima dinni niqob qilib unaqa ishlarni odam bo'yniga ololmaydi zoto prezident bo'lishlik bu, bu baxt emas prezidentlik bo'lish ura ma yuttum, prezident man yutdim prezidentman unaqa bo'lmaydi prezident bo'lishlik bu do'zax do'zax bu do'zax nimaga do'zax chunki bu narsani javobgarligi bor bir davlatni prezidenti bo'lgan odam o'sha davlatda nechtaki inson bo'lsa o'sha insonlarni har bittasi nimaga haqliligini bilmaganni uchun qanchalik ollohni oldida javob berishini sizlar tasavvur qila olmaysizlar mani so'rayotganda sizlar man, man baxtsizligimdan yo bir kunim o'tmayotganidan yo bir artistlik qilish uchun prezident bo'laman deganim yo'q m man aytdimki olloh uchun xalqqa xizmat qilish niyatim bor alloh uchun shu o'zbekistonni o'rta osiyoda har bitta masalada har bitta mayda masalada eng zo'r davlat qilish niyatim bor to'g'ri balki manga qismat qilib prezident bo'lishlik masalan nasib qilib prezident bo'lgan davrimda bitta sрок bo'lamanmi ikkita sрok bo'lamanmi bu davrda mobaynida bu ishlarni qilishga balki ulgurmasman zotan olloh biladi buni chunki barakani beruvchi olloh hali yana ham aytyapman qur'onda aytilgan человекто к чему он стремился deydi endi mansu ruscha e, so'zlarni e, gapirsam ba'zi bir do'stlarimiz qur'onda ruscha yozilmagan unaqa bo'lmagan bunaqa bo'lman xuddi qur'onda o'zbekcha yozilgan endi qur'oni karimni har bir millatda musulmon ahli bo'lgani uchun o'sha tilda tarjima qilingan o'shaning uchun man aytmoqchiligim prezident bo'lishlik bu bir baxt emas yo bir prezident bo'lishlik bir haligi boy badavlat bo'lish uchun yo bo'lmasam bir davlatni xo'jayini bo'lish uchun prezident bo'linmaydi prezident bu bol ya'ni xuddi hali kolxoz raisi raisiemasd davlatni raisi hali davlatni boshqaruvchi odam davlatni boshqaruvchi odamni qiladigan ishlari ya'ni hamma narsani to'ppa to'g'ri qonuniy erkinlik bilan boshqarishi kerak bo'ladi insonlarni erkinligini hurmat qila oladigan o'zini qonuni o'zini davlatiga tegishli konstitutsiyani masalan tan oladigan bu narsalarni javobgarligi bu narsalarni javobgarligi sizlar bu prezident bo'lib masalan bu nima deydi haligi yo'llarni yopib qo'yib ishga borib kelishi emas man birovni haqorat qilmoqchi emasman man вообще aytaman butun dunyo prezidentlari shunaqada mana masalan hal lyuks moshinalarda lyuks saroylarda yashashadi mayli balki bu standartdir man bu narsani bilmayman man bu narsani tarafdori ham emasman mani o'zimni uyim bor man alloh uchun xalqqa xizmat qilish niyatim bor nimaga chunki ba'zi joylarda ko'ryapmiz xalqimiz juda ham qiynalib yashayapti to'g'ri balki men ham prezident bo'lsam bu narsalarga ulgurib hammani hayotini yaxshi qilaomasman buni olloh biladi lekin man niyatim shu niyatim prezident bo'lishlik bir baxt saodat qanaqadir bir o'ziga yaxshi hayot yaratish uchun qilin bo'linmaydi man zotdan yaxshi yashayapman hamma narsam yetarli o'zimni bizneslarim bor xudoga shukur uyim joyim joyida ota onam tinch farzandlarim o'qishyapti katta bo'lishyapti bir narsaga zaruratim yo'q zotan man so'kish eshitish uchun emas zotan man sizlarga xizmat qilish uchun unaqa bir do'zoxiy hayotni bo'ynimga olib bu narsani zotan bilaman bu qanaqa azob chunki prezident mani masalan tushungan prezident man xohlagan prezident qanaqa bo'lishi kerakligini man o'zim bilaman man xohlagan prezident shunaqa ka prezident bo'lishi kerakki qisqa qilib aytganda mana shu qaysiki davlatda masalan har bir odam qismati bilan qiyin uh, sharoitdagi hayotni yashab o'tadi o'sha sharoitdagi odamdan o'zini o'ziga yaxshi hayot xohlamagan bo'lishi kerak mani tushungan man bo'lsam shunaqa bo'laman ya'ni se, se, conna, man o'zim yaxshi yashashim uchun o'sha yomon yashayotgan odamni hayotini yaxshiga chiqarishim kerak bo'ladi bu narsa sizlar o'ylagan oson narsalar emas bu narsalar sizlar so'kishinglar kerak bo'lgan mani haqorat qilishinglar kerak bo'lgan narsa emas yoshligingizdan harakat qilmaysizmi endi hech qachon kech bo'lmaydi zotan bu narsani olloh Allah taolo o'zidan o'zi gapirtirmaydi manga o'xshagan o'ttiz besh millionta odam bor nimaga hamma chiqib gapirmayapti unda yo gapirishga jur'at qilolmayapti to'g'ri fikri kelayotgandir ey qo'limdan kelmaydi deb gapirmoqchi bo'lganda orqaga qaytayotgandir man dadil gapirdim shunaqa niyatim bor sizdeki prezident kerak emas xalqqa o'zimizni prezidentimiz bor shuncha mashaqqatli kunlarda bizga yordam bergan gulhayo qurbonaliyeva alloh xayrli qilsin singlim allohga shukurki prezidentimiz bor man hech narsa deyotganim yo'q endi zotan hech bir prezident baribir bir kun keladi baribir istefoga chiqadi bu buni ko'p prezidentlar isbotlagan baribir hayot endi bu men hech kimga bir yomonlik tilamayman tilashni ham xohlayman zoto manga unaqa gunoh kerak emas mani siz aziz do'stlar man kelinglar tarbiyali bo'lamiz man sizlarga yana tushuntirayotganim shuki man bu sizlar bilan urushish uchun sizlardan gap eshitish uchun sizlarni gunohkor qilish uchun bu gaplarni gapirayotganim yo'q man tushuntirmoqchiman mayli kimdir xohlamasin meni prezident bo'lishimni sizni xohlamaslikka man sizga qarshiman sizni prezident bo'lishingizdan man baxtli bo'lmayman deyishga chon balki haqqingiz bor lekin haqorat qilishga <inaudible> so'kishga bir kerak emas so'zlar bilan bir ollohni o'ziga o'xshagan bir bandasini ya'ni inson inson o'g'limiz hammamiz odam atodan kelyapmizki hammamiz aka ukamiz opa singilmiz qarindoshmiz man safar akani kimdir jumanazar akani o'g'li bo'lgani bilan u begona emas familiyasi boshqadir boshqa başka boshqadir biz hammamiz odam oto momo havoni farzandlarimiz ya'ni buni bilishimiz kerak aziz do'stlar oshanin uchun unaqa qilib o'zinglarni o'zinglar haqorat qilmanglar o'zinglarni millatdoshinglarni zotan shu og'iz bilan bismilloh deysizlar namoz o'qiysizlar omin qilasizlar ollohdan nimanidir niyat qilasizlar unaqa qilib qaysidir bir bandani o'zini masalan qilayotgan harakati shu intilyotgani uchun haqorat qilishlik ham shu og'izdan chiqyapti o'zinglarni qaysi yuz bilan shu og'iz bilan yana ollohni kalomini aytish mumkin yo bo'lmasam bismilloh deyish mumkin ovqat yeyish mumkin bu yaxshi emas bu narsalar man sizlarga tushuntirishga harakat qilyapman sizlar bilan do'stlashishga harakat qilyapman zohitan bu narsa hozirgi kunda yigirma birinchi asrda judayam kerak chunki hayot mobaynida bu bir birovni haqorat qilishlar bir birovni yaxshi ko'rmaslik urish so'kishlardan juda katta krizislar kelib chiqqanni biza o'zimiz ko'zimiz bilan ko'rib kelib yana ollohni bergan aqlini haqorat qilgan holda yana shularni qaytaryapmiz balki boshqacharoq yashashga harakat qilib ko'ramiz endi bir birimizni hurmat qilib bir birimizni sevib e'zozlab zotan o'ttiz besh millionga yaqin aholimiz bunaqada biz o'ttiz beshta odamni effektini bermaymiz o'ttiz besh million nufus degani bu juda katta narsa juda katta ishlar qilsa bo'ladi birgalikda bir birovni sevib bismilloh deb sizlarga gapirayotgan har bitta odam nimaga gapirayotganini sezishga harakat qilinglar unaqa qilib so'kinib mayli mani qismatim emasdir man harakat qilmoqchiman o'zimni nomzodimni inshaalloh partiya qilib nomzodimni qo'yaman prezidentlikka bu bir jinoyat emas zotan bu konstitutsiyada ko'rsatilgan konstitutsiyani o'qib ko'ringlar o'sha yerda to'qsoninchi modda bor o'qib ko'ringlar man haqliman xuddi mandey sizlar ham haqliysizlar lekin konstitutsiyada ko'rsatilmagan prezident bo'laman degan odamni so'kinglar g'avorat qilinglar deg u zotan shariatda ham noto'g'riki mayli bu yerda kimdir sizlarga gapirmas manga ham farqi yo'qdir man sizlar bilan kelishga harakat qilaman lekin ertaga qiyomatda alloh taolo so'raydi bu bergan tilingdan gapirilgan gap uchun to'g'ri men ham hayotda so'kmaganman farishtaman demoqchi emasman zotan beayb parvardigor lekin bundan keyin harakat qilishimiz kerak bundan keyin harakat qilishimiz kerak o'shaning uchun sizlardan iltimos mayli manga ovoz bermanglar manga sizlar sizlardan men ovoz so'ramayman ham olloh qismat qilgan odam menga ovoz bersin 1% foiz olamanmi o'n olamanmi balki umuman olmasman balki yutarman buni faqat alloh biladi Alloh. o'shaning uchun iltimos nima fikr bildirsanglar so'kinmasdan chiroyli fikr bildiringlar zotan o'zinglar ekkan urug'inglarni o'zinglar ekasizlar o'zinglar o'rib olasizlar sog' salomat bo'linglar bismillahi rohmani rohim assalomu alaykum aziz yurtdoshlar aziz musulmonlar Uh, bugungi sizlarga qilayotgan murojaatimga sabab bo'lgan holat shuki hozirgina internetda daryo uz saytida ikki ming yigirma birinchi yil mart oyidan uh, prezident saylovlariga tayyorgarlik va harakatlar boshlanadi degan uh, ma'nodagi gaplarni o'qib qoldim albatta uh, oldinlar ham ba'zi bir <coughs> um, videolarimda bu haqida gapirib qo'yardim hazilga olib lekin hech qachon o'zidan o'zi hazil qilinmaydi man ochiqdan ochiq aytaman xudo xohlasa mani ham prezident bo'lish niyatim bor va albatta bo'laman deb umid qilaman zotan qur'oni karimda kimki nimaga stremiтя qilsa shunga erishadi deydi prezident bo'lishdan maqsadim shuki o'zbek xalqiga o'zbekistonga halol hali o'zbekistonni rivojlantirish uchun xizmat qilish niyatim albatta alloh yana bir bor aytaman qur'onda aytgandek inson nimaga стremiться qilsa shunga erishadi ya'ni men ham xudo xohlasa prezident bo'laman va o'zbekistonni rivojlantiraman xalqni gullab yashnab yashashiga erishaman albatta bu gapim bilan man hozirgi kundagi davlat rahbarlariga hech qanaqa pretenziya lyotganim yo'q qilishga haqqim ham yo'q zotan ular ham o'zini qo'lidan kelgancha harakatini qilishyapti bir narsaga erishish albatta oson bo'lmaydi hammasiga omad tilayman xudo xohlasa yaqinda toshkentga qaytaman hozir oilam bilan chet <coughs> eldaman dam olishda işte. aytmoqchiligim duo qilinglar niyat qilinglar xudo xohlasa bu yilgi prezident saylovlariga qatnashish uchun nima qilish kerak bo'lsa man harakatini qilaman partiya qilish kerak bo'lsa partiya qilaman mabodoki bu safar ham ulgurmasam keyingi safar обязательно bo'laman inshaalloh olloh omad tilasin ollohdan omad tilanglar manga uzr sal noto'g'ri gapirdim duo qilinglar aziz o'zbek xalqi khalkı, aziz xalqim sizlarni juda yam yaxshi ko'raman o'zim bilmagan yana bitta murojaatim o'zim bilmagan halol baquvvat bilimli yigitlar sekin o'zinglardan bilib niyatni boshlasanglar alloh taolo Allah, niyatinglarga qarab bizani xudo xohlasa topishtiradi bir birimiz bilan zo'r qilib bitta komanda qilamiz o'zbekistonni gullatib yashnatib manash o'rta osiyodagi eng zo'r davlat qilamiz xudo xohlasa inshaalloh alloh hammaga omadini bersin hozirgi rahbarlarga ham omad tilayman ishinglarga rivoj ustozlar xudo xohlasa orqanglardan kelapmiz yoramiz kanalda yangi bo'lsanglar obuna bo'lib qo'yinglar video yoqqan bo'lsa layk bosib qo'yinglar hammanglarga rahmat